Assalomu alaykum aziz mehmonlar, aziz opa singillar, kuyov bola muborak bo'lsin. Men kelin tomondan keldim, lekin kuyov tomonga patish ketaman kuyov bola. Nima deymiz, to'ylar muborak bo'lsin, uzoq kutilgan kecha, uzoq kutilgan. Mana shu kunni uzoq kutdik. Oybek aka. Akalar sizlar bilmaysizlar, lekin biz bilamiz-da. Yo, kutdik. 1000 tani ichidan, 100 tani ichidan sevishganlar bittasiga zo'rda bitta, ikkitasi nima dedi? To'y bo'ladi, birga bo'ladi, qolgan ajrab ketadi. O'sha 1000 tani ichida bitta Oybek chiqdi, to'g'rimi? Lekin men o'zim kelin tomondanman. Nima deyman? Bu yerda ajratilmaydi. Iloho, kelin kuyovlar to'ylar muborak bo'lsin. Shoir shunday debdi: tilab olgan hurmatdan gado topgan non yaxshi. Sotxin ko'rgan izzatdan chiqib ketgan jon yaxshi. 100 yil yig'lab yurgandan saodatlik on yaxshi. Ey do'st, mendan surmagil. Kim yomonu, kim yaxshi? Bo'mbo'sh tilla ko'zadan mayga to'la xum yaxshi. Chumolini jonidan, qumursqani qonidan, qarg'ani qumg'onidan, hatto itni shonidan. Ta'ma talab kaslardan bir chimdim rayhon yaxshi. Ey do'st, mendan surmagil. Alif mi yo nun yaxshi. Kunduz quldek yurgandan ozod yurgan tun yaxshi. Burda nonni topolsang, fikrin qilib yashasang, qultum suvini yutolsang, shukrun qilib yashasang. Bir insondek yashashga haq bergan imkon yaxshi. Yaxshilar ko'p dunyoda, demasman hech men yaxshi. Yaxshiliklar yarashgan do'stu aziz, sen yaxshi. Qumg'oning unsiz qolsa, yuraging tonsiz qolsa, jon degani kun kelib qalbdan chiqib tin olsa, oh ortingdan desalar ketdi bir inson yaxshi. Mahmud, aslo demagil, o'lganda ham shon yaxshi. Ruhinga rohat tilab o'qilgan Qur'on yaxshi deydi. Avvalo assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, qadamingizga xosona, to'ylar muborak bo'lsin. Davrani qizitgani keldik-da, pul uchun kelganimiz yo'q. Mana shu xonadonni hurmatingizga tashrif buyurdik. Akalarimiz, o'zimiz akalarimiz, iloho sizlarni ham uylaringizga bizni olib borsin. Kuyov bola bir og'zimga tuflab qo'yasiz aka, menga ham nasib qilsin. To'ylar muborak bo'lsin. Ayniqsa kelgan kelinni qadam yoqsin bu xonadonga, ancha kutilganda. Yoqmaslikdan kelib chiqadi, o'g'il onasiga aytibdi: "Voy, salomat bo'ling, shu urf-odatlarimiz yo'q ketmasa, kuyov juralari salomat bo'linglar." Kelgan kelinni qadam yoqsin, yoqmaslikdan kelib chiqadi-da. O'g'il onasiga aytibdi: "Onajonim, bugun meni tug'ilgan kunimi, tug'ilgan kunimga hamma sinfdosh do'stlarimni chaqirganman. Ana uylanaman, olib berasiz degan qizim ham kelgan. Yuring, onam olib kirib ko'rsatib, tanishtirib chiqaman." Onasi aytibdi: "O'g'lim, siz shu yerda turib turing, men kirib o'zim ko'rib tanib chiqaman." "Ey onajonim, siz u qizni tanimaysiz. Uyda 7 ta qiz bor, siz qaysi birligini bilmaysiz?" U desa onasi: "Bolam, siz meni ichimdan chiqqansiz. Meni ko'zim ringim. Kirib o'zim ko'rib, sizga yoqqan qizni, shu stallagan qizni o'zim ajratib chiqaman." Kirib ketib, 2 minutdan qaytib chiqdi. "Ha, ko'tdim, men bir chekkada o'tiribdilar, o'zlar chaqirli qizga o'xshab, kuyinimi ko'chasi, anu ko'k ko'ynalimda sochini urib olgan qizmi?" desa o'g'li ham: "Onajonim, haqiqatan ko'zingiz ringina, o'sha qayerdan bildingiz?" desa: "O'shanga qarasam asabim buzilyapti," demiş. Iloho kelib boshlanib, qaynonasi ko'rganda ko'zi yayrasin, gapirganda tili yayrasin. Mana shu davraga kuyovi do'stlari bilan Oybek akam o'zini chaqirsam-da, bir ajoyib mana shu davrada eksklyuziv to'y qilsak, bir guldiroz hamda davomiy hazillarni kuyov bolaga javqazinglar. Keling Oybek aka. Odatlarimiz yo'q ketmasin. Bismillahir rohmanir rohim. Kelinglar. Kuyov bola muborak bo'lsin. Kuyov bola emas, mana akam, yaxshi akam-da bu. Keling videochilar. Yo, yaxshi. Kuyov orqaga tortmanglar, yaxshi davrada turibdi. Do'st bo'lsang yonimda tur deydi-yu, do'stlar o'zimiz, akalarimiz, o'zimizni. Kuyov bola, to'ylar muborak bo'lsin. Bitta gap gapiraman-da, mana shu qandoshlarimiz to'ydan keyin mana cho'qtasa, mana shu hamma davrda bitta gap gapiraman-da akalar. Hamma nima deydi endi, qiz berish oson emas-ku, qiz o'zi boqib 18 yil 20 yil boqib o'zini uydan berib yuborish ham oson narsa emas, lekin Oybek akam shuni uddaladingiz-da aka. Oybekjonga berdik va Tilobatxonni ko'chada abitini olib berar ekan, aylantirib yurar ekan deb bermagan. Shu Oybek mana qizimni Tilobatni baxtli qiladi deb bergan. Iloho baxtli qiling. Davraga chiqish erkakning ishi bo'lsa, osmondan ajdarho tushib qolsa ham uni ham yengish o'g'il bolaning ishi bo'lsa, haqiqiy o'g'il bolaning ishi bo'lsa, ana yoningizda o'tirgan birovni bolasini baxtli qilish ham o'g'il bolaning ishi aka. Baxtli qiling. Nasib qilgan yoringni ko'zlarini yoshlatma, bemor yurma, endi aka ro'zg'oringni qaqshatma, ko'zingni yum, hech bir qizni shu kelinga o'xshatma. Bugundan endi aka shu kelinga boylanasan, ro'zg'or degan firmani boshlig'iga aylanasan. Endi uydan erta ketib, har kun kechda qaytasan, qilgan ishing atchitini hutilingda aytasan.
Kamchilik islatsang goh yerda goh oydasan. Shu bugundan aka jufti halolinga boylanding, Ro'zg'or degan firmani boshlig'iga aylanding. Oybek aka, yaxshilab sen o'ylab ko'r. G'amlarni hech boshqasilar, boshqa firmalar bilan kontrakt qilishni tashlang. O'z firmangda odam ko'paytirishni boshlar. Chunki aka bugundan shu kelinga boylanasan, Ro'zg'or degan firmani boshlig'iga aylanasan. Voy, Ro'zg'or degani chuqur to'ldirishing bir qiyin. Cho'ntagingda bo'lmasa, bo'ldirishing bir qiyin. Xumrayib tursa xotin kuldirishing bir qiyin. Shu bugundan aka jufti halolinga boylanding, Ro'zg'or degan firmani boshlig'iga aylanding. Iloho, iloho akamiz umrini oxirigacha Ro'zg'origa bosh bo'lsin degan harchagilarim esiz yaxshilar. Bitta narsa aytaman, mana videoga olib turibdi-da, men akalarimiz o'zimiz. Anchadan beri qo'shiq aytmayapman. Bashi qiziqchilikka qiziqqanman-da, lekin mana shu bo'ydoqliging yaxshi edi qo'shig'ini qo'ldan kelgancha ijro etib beramiz, patdisha qilib berasizlar akalar. San'atkorlarimizdan la'ni beraverasizlar aka. Ey bir kun azob tushib eding. Bir kun azob tushib eding. Doim bekor bo'sh eding. Voy qizlarga tushib eding, bo'ydoqliging yaxshi edi. Ko'klardan yerga tushding. Ey ko'klardan yerga tushding Ro'zg'or. Ey Ro'zg'or olov xurjunini qusding. Endi kuyov bola tursin aytib qo'yish kerak-da. Ey Oybek aka sen bugun qo'lga tushding. Ey Oybek aka sen bugun qo'lga tushding. Bo'ydoqliging yaxshi edi. Ey qizlarga gap otarding. Chiqib kelsang ham yo'q edi shu seri yo'lchi, bo'ydoqliging yaxshi edi. Ozimizda bir naql bor-da, onani ko'ngli bolada, bolani ko'ngli dalada. Ey! Onani ko'ngli bolada, bolani ko'ngli dalada. Onani ko'ngli bolada, bolani ko'ngli dalada. Oybek aka endi bu birinchisida. Uylangan akalaringiz bo'lsa so'ra olasiz. Ey Oybek aka, uylanganlar gilos edi, chillada bo'ydoqliging yaxshi edi. Oybek akam, gilosi edi chillada bo'ydoqligi yaxshi edi. Onajonim, ey onajonim, siz ham edi qaynonasi. Oybek akam uxlab qolsa derazadan uyg'otasiz. Ey nasib qilsa xudo xohlasa kelasi yilga Hasan Husanlarni yelkangizda o'ynab olasiz. Ketib qolish yo'q-a? Qulluq bo'lsin kuyov bola. Yo bola pullo bosa, yo bola pullo bosa, pullo bosa, yo bola pullo bosa, pullo bosa, yo bola pullo bosa, pullo bosa, yo bola pullo bosa. Yo akala, yo boyga mele na oyde mele. Hey uylandim deb, ketib qolmaysiz. Hey uylandim deb, unutvorman juralarni. Choyxonayu yog'li palov turalarni endi tepib, ey endi tepib yukmay faqir ko'ralarni. Ketib qolish yo'q-a? Qulluq bo'lsin kuyov bola, qulluq bo'lsin. Ichkarida chimildirdi pardalari qimirlaydi. 2 soat qoldi deb Oybekjonning yuraklari jingirlaydi. Davrani kengroq oling.